Assalomu alaykum aziz kuzatuv boradigan hurmatli kanalimiz obunachilari, mana klientlarimiz uchun, obunachilarimiz uchun o'ta bomba yangiliklarni qilganmiz va chegirmalar e'lon qilganmiz. Xo'p, video boshida manzilni eslatib o'tib ketadigan bo'lsak, Marg'ilon shahri kombinat bozorida joylashgan, optim birinchi qo'l bemalol baza narxida xarid qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefon ekranining past qismida qoldirib ketamiz. Yangiligimiz bor bizda, to'rbalonli mini traktorlarimizda yangicha variantdagi hamda bonus sifatida yanvar oyi uchun yangi chegirmalar e'lon qilganmiz. Anorga aytganda 30% chegirmani e'lon qilganmiz. Xo'p, birinchi o'rinda mini traktorimizdan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, motori 196 motor. Hech kimga yangilik emas bu traktorimiz. Prosta rangi boshqacharoq bo'lib yetib keldi bu safargisini. Xo'p, motorlari 196 motor bo'ladi, otkichi 16-tali, salalkali, radiatorli varianti. Oldi baloni 410 balon, 510 balon Cherokee balon, orqa baloni 612 Cherokee balondan qo'yilgan holatda. Gaz, tormoz, nufta barcha funksiyasi bor. Skorlari 6-talik, toshbaqa quyon skorlari bor. Akkumulyatorlarga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Akkumulyatorlari katta Mazda akkumulyatordan. Oldi statorlari ham 11.0 dollik statordan. Fara, blizni barcha funksiyasi bor. Keyingi o'rinda oldiga jatkalar, shu nima, zashtinglargacha qo'yilgan. Yon boshdagi shikiplari ham o'ta katta qilib ishlangan, baquvvat. Remelli 3 qator rem orqali harakatlanadi. Balonlarni agatga moslab razmer qilishlari mumkin. Rollari Gentran roli bilan bir xil. Anorga aytganda katta bolalar traktori deb aytamiz bu traktorchamizni. Teplitsalarga, parinlarchiga juda ham qo'l keladi. Skorislarni bitta ko'rsatib qo'yamiz. 6 ta skorisli, panejni, pavijni bor. Sidenlar allegrovka qilishlari mumkin. Buni orqasi nega bo'sh deb savol berishlari mumkin. Orqasiga freza pluylarini komplet holatda qilib beramiz. Inshoolari bor, ko'tarib tushiradigan, inshooni yog' bilan ko'tarib tushiradi. Katta traktorlarga o'xshab, orqasida svetlarigacha bor. Balonlarni bemalol razmer qilishlari mumkin, razmer bo'ladi. Xo'p, bu traktorimizda oldi ham, orqa ham tortamiz deganlariga, orqasini o'zi tortadi-ku, lekin oldidan tortadigan ancha ham baquvvat ishlangan holatda bo'ladi. Statordan tashqari aylantirib ham zavod qilishlari mumkin, soatiga 800 gram salalka rasxod qiladi. Xo'p, bunga plus holatda jatka ham tushadi oldiga. Jatka bilan komplet holatda narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, xo'p, 37 million 500 ming so'm narxi nimaga qimmat deydigan bo'lsalar, hozir bonuslarni aytib o'tamiz va skidkalarni. Xo'p, jatkalarimizdan bir parrayli emas, ikki parrayli bo'ladi. Xohlagan o'tlayni o'rib beradi. Yon boshda universal pichoqlarigacha bor, ko'rishlaringiz mumkin. Pastdagi pichoq bir uygimali, jatkamiz ham original jatkadan, tepa parragi yo'q, o'n parray, pastki parragi ingichka parraydan qo'yilgan holatda. Reper firmasiga tegishli, o'zapaya beda xohlagan o'tlayni o'rib beradi. Ko'rishlaringiz mumkin bitta jatkamizni. O'ta sifati toza bo'lgan mahsulotimiz. 6 oydan 1 yilgacha kafolatlari bor jatkamizga, matablogimizga ham. Xo'p, bunga plus 37 million 500 ming so'mda ichida bizda 10 xildan ortiq matapilamiz bor. Mashq holatda xohlagan matapilalaringizni tanlab olishlaringiz mumkin. 37 million 500 ming so'mda ichida 10 xildan ortiq matapilani bittasini tanlab olishlaringiz mumkin. Hozir shu 20 qilib bonus qilib ichiga qo'shib qo'yganmiz. Faqatgina obunachilarimiz va klientlarimiz uchun. Xo'p, yana bitta plus tomoni sizlarga, kanalimizga podpiska bosib, shu videomizga like bosib, kanalimiz obunachisimiz deb keladigan klientlarga yana 150 ming so'mdan skidkalarni e'lon qilganmiz. 150 ming so'mdan hozir aytiladigan narxlardan kanalimizga obuna bo'lib, podpiska bosib kelganlaring uchun 150 ming so'm skidkasi yana bonus sifatida o'taveramiz. Manzilimizni eslatib o'tib ketamiz. Marg'ilon shahri kombinat bozorida joylashgan. Murojaat uchun telefonlar 91lik kodi bilan 699-27-17 raqami hamda 93lik kodi bilan 069-67-27 raqamiga bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Rollarni bitta aylantirib beraman. Gentran roli bilan bir xil bo'ladi rollari. Gidravlika bitta barmoqda aylantirasizlar, xudo xolasa yerdichida ham shu holat. Videomiz o'zlaringizga yozmasa yoqqan bo'lsa, bitta like, bitta podpiska tashab, kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ysalaring, yanada yangi chiqadigan videolar bemalol kuzatib borishlaringiz mumkin. Kimga qanaqa rangidan kerak bo'ladigan bo'lsa, bor O'zbekiston bo'ylab dastavkalari ham kelishilgan holda albatta. Vodiy bo'ylab tekin, qolgan viloyatlarga kelishamiz. Murojaat qilib telefon qilsalaring, mashina qilib yetkazib beramiz. Hozircha yangiliklarimiz shular.